Akalar assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridan sizlarga saharlardan kelganmiz. Xudo xolasa mashina chotkilarini chiqarganmiz. 2000 puli borga 6 oyga variantga, 2500 puli borga 6 oyga variantga, 3800 puli borga kelar 2 yilga banki borga ko'rsatganman. Xudo xolasa ko'rsatganda ham o'zini egalaridan ko'rsatgan mashinalar. Undan tashqari barter, tikodan boshqa qanaqa mashinadan bo'lishidan qat'i nazar o'rtoqlar, barterini qilaman degan mart bratlarga chiroyli qilib video ko'rsataman. Nimaga bunaqa variantlar ko'payib ketyapti o'rtoqlar? Buning sababi bozorda savdo yo'q. Ikkiga monovi narxlar ko'tarilib ketibdi, narxlar tushib ketibdi, anaqa edi, manaqa edi degan gaplarga umuman ishonmanglar. Narxlar hech qanaqa ko'tarilmagan ham, hech qanaqa tushmagan ham. Oldingi videolarimizda qanday bo'lsa, xuddi shunaqa o'rtoqlar. Oldingi videolardan bittagina farqi, bu bozor xudo xolasa endi qanaqa bo'lishini bilmadim akalar, lekin o'tgan juma kuni baraka juda kam bo'lgan. Menimcha bu bozor ham xuddi shunaqa bo'lsa kerak. Sababi odamlarda hech qanday pul yo'q. Rossiyadan pul kelishni to'xtatdi. Oke. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bozorda bo'ladi. Assalomu alaykum. Bu bozor ko'ramiz deng, kech paytgacha nima bo'lardi? Salom yo'llab qo'ying endi. Shu pul boshiga. Mashina tamiz akalar? Bozordan qaytaman. Bo'ldi aka, hozir kelaman. Xullas do'stlar, shunaqa gaplar. Demoqchi bo'lganim, sizlar naqd pullar bo'lsa, kelib. Mana shu to'g'oralardan bittasini chertib olaverasizlar. Sababi naqd puli borga akalar, liboy aka ham, "Uka, keling, mana qanaqa mashinangizlar akalar" deb shunaqa yurishib ko'rtiradi. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar, bittadan like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'linglar. Damazni ko'rsataman, Nexia 1, Nexia 2 obязательно chiqadi o'rtoqlar va Spark ko'taman. Agar imkon bo'lsa, Matizdan ham olaman. Va Captiva Malibu zakaz qilgan bratlarimiz ham bor. U tomonga ham obязательно o'taman. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar, yaxshi kunni xizmatingizda bo'lay. Aytgancha o'rtoqlar, kartani so'rab takalarimiz, Sberbank karta yoki Uzcard deb tashlab qo'yaman ekan. Sizga bir yordam sifatida YouTube paket pul to'lamayotgan uchun o'zimiz yordam beramiz degan mart yigit, mart bratlarimiz ham yozibdi. Yana bitta qalbingga ichib qora bir g'alati odamlar yozibdi. Sen nima pul so'rayapsan, bunasa? Men pul so'ramayapman aka. Bu taklif. Qo'qondan, Namangandan, Farg'onadan o'zimiz Andijondan mashina so'ragan, zakaz qilgan bratlar bor. Martlar bor. Uga kartangizdashi, men sizga yo'l kiritib beraman. Borib bizga suyomkan gumura qasr qilavering. Mana shunaqa paytda biz yordam bermasak, obunachilar qachon yordam beramiz? Do'st boshqa kulfat tushganda bilinadi degan bratlarimiz uchun o'rtoqlar, dog'lasa kartalarini chiqarib qo'yaman. Bemor pullarni gumura qasr tashlayverasizlar. O'zlaringiz yotoqlar albatta like bosib qo'yinglar. Yaxshi kunni xizmatlarda bo'lay, Mahmudjon doim sizlar bilan. Dushevni har doimgi gap akalar, biz shiorimiz birinchi o'ringa jonni qo'yinglar, temir tersak tog'oralar teng bo'lib, mana puliga bir pulga arzimaydigan tog'oralar topiladi akalar. Mana bo'lsa rasta moshkani ochib olsa zo'rlarini minamiz. Sog' bo'linglar akalar. Rahmat, like tugun billatinglar. Akalar, bismillohir rohmanir rohim. Andijon mashina bozoridan, Stalnoydan emas, Oqidan emas, sizlarga GCV svetidan boshladik. 2011-yil ishlab chiqarilgan propan gazari bilan 150 ming yurgan. Bu yerda petnosi bormi? Riftovka ham bor ekan-a? Bunaqa kaltay paltay yo'qmi, brat? Kaltay paltay unaqa chirigan, netgan joyi yo'q o'rtoqlar, ko'rasizlar. Qayerdagi mashina bu? Bu Sharxon. Mana sizlarga propanlari bilan dokumentalni. Hamma yo'q o'rtoqlar, ko'rasizlar, chop qismining ko'rinishi, hamda avtomashina ham bu tomondan ko'rinishi. Voy aka, nima kamchilik bor mashinada? Xudo xolasa gazni qo'yib minsa bo'ldi, boshqa gapi yo'q. Do'stlar, Champiro 14 razmerdagi balonlar, yumshoq balon, xudo xolasa gazini qo'yib, gazini bossanglar bo'ldi, ukam, kamchilik yo'q deyapti. Dons motor, bes konditsioner, gidravlik antipresslar bor, mana ko'rasizlar akalar. Ko'p bratlarimiz mana so'raganda, podramiklarni ukam deganlarga ko'rib bir qator bahosini berasizlar. Gidravlika prostoy, salon prostoy o'rtoqlar. Mana holati. Motorda rasxod bormi? Yo'q. Hadovay korobka ochakam. Zo'r ham yo'q qilingan. Hadovi ham, korobka ham, xudo xolasa ham yo'q qilingan, bexijolat ukam demoqdaman. Mana sizlarga salon o'rtoqlar. Linonim qilamiz ekan, obязательно. Poligi bor. Chexollarimiz ko'rinishi o'rtoq, bitta baravosiylar nur ustiga alonur bo'ladi. Ichki salon, patologlarning ko'rinishi, ham avtomashina ham mana sizlarga stoykalarning holatlari. Nima deysiz ukam? 148 ming yurgan. O'zini halolimi? Qaytarilmagan ha? Liboyga tekshirtiriladi o'rtoqlar, qaytarilmagan javob. Mana eshitdinglar. Xohlang Qo'qon, xohlang Toshkent, xohlang Farg'ona, liboy joyga borib ham tekshirtirib olsin deyapti. 148 ming yurgan GCV svetdagi o'rtoqlar, gidravlika prostoy. Nech pul aytyapsiz bunga? 4,5 ming tani bor. Mana, variantcha aka. Varianti ham qilib beraveramiz. Variant ham qilib beraveramiz. Kamroq odamga banti ham qilib beraveramiz. Variantga gapiring, nechul puli borga chiqadi? 1,5 mingga? 2000 puli borga chiqaradi. Muddati qanaqa uni?
6 oygacha qilib beraveramiz. 6 oygacha 2000 puli borga o'rtoqlar, variant xohlasanglar, mana sizlarga naqdga 4500 dollarga aloqaga chiqinglar. Aka, bir to'rda atrofiga bitib ketgan mashina shtirsan eman desa? To'rda olsa sotamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 88-li 232 45-05 2011 dediza buni? 2011 2011 148 000 yurgan o'rtoq motorlari ochilmagan, xudolarsa petno metno ulaqa joylari bor, strashni kaltagi yo'q. To'rni ustiga sotiladi ukam deyapti. 2000 puli borga variantga tiniq qilib beramiz deyapti. Aka, sog' bo'ling. Devo mashinaga barter ham bo'laveradi? Barter ham qilaveramiz. Barter, variant, bank, naqd, liboy turiga kelishamiz o'rtoq, aloqaga chiqinglar. Yashang. Agar Nexia 1 bunisi oppoqdan, buferi qop-qorasidan 2001-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Ko'raverasizlar. Xo'p, kaltaga qanaqa buni? Kaltaga yo'q. Kaltaga yo'q. Qayerdagi mashina? Izboskan paytir. Dokumentlar bitib turadi? Joyida. Izboskan paytir, dokumentlar bitib turadi, xudo xolasa do'stlar. Rotation mana sizlarga balonlarni ko'rasizlar, krilaning holatlari yaxshi va avtomashinaning oldi tomonidan ko'rinishlari. O'rtoqlar, Sons tramblyor motor, akkumulyator, gidravlik antipress, podramiklarning ko'rinishlari. Bo'laveradi. Aka, usitr qanaqa? Usitr o'zi bo'lgan. O'zini qilingan. Motorda rasxot bormi? Yo'q. Qadim o'y karobkalarichi. Kamchilik yo'q-a? Kamchilik yo'q. Benzin yuradimi, benzinga? Benzin, gaz, do'stlar, bemalol yuraveradi, telefon qilaverasizlar. Va avtomashina mana sizlarga salonlari. Linonim, chixol, magnitofonlar bu tomonda, tarpeyda, ichki salon, patologlarni holati. Hamda avtomashina mana sizlarga ko'rinishlar aka. Va shipka ko'tarib tushirguch holati. Ko'p biratlarimiz shu joyini so'raydi, mana aka. Ko'rdinglar-a? Tom qismlarining ko'rinishi hamda avtomashinaning mana orqa tomonidan, chap tomonidan chiqib tushish joylari. İçki salon patologlarının holatları yaxşı. Orqaga pardalar tutulgan. Xo'p, o'ng tomondan ko'rinishlari hamda chap tomondan ko'rinishlari. Gaz balon, temir metan gaz balon. Akalar, ustalik hamda pollari ukam deganlarga mana sizlarga pol qismlari. 2001 mashinani sotib o'taman. Xo'p, aka, nima kamchilik bor o'z mashinada? Minish kerak. Minish kerak xolos. Qolgan hamma joyini tayyor qilib qo'ygansizlar. Nechta pul deyapsiz buni? Buni 3200 deyapmiz. Variantichi? Variantga bank qilib beraveramiz. 3200. Variantga bank yo'llarini gaplashaveramiz akalar. Telefon qilaverasizlar, kami bor. Bir 25 dollarga naqdga yetib ketsa kerak. Bunga ichi azob bo'ladi. Azob bo'ladi. Bo'laveramiz. Maslahat qilamiz o'rtoqlar, telefon qo'yinglar. 3200 kam bor, xolasizlar bankdan pul olib berishga gaplashaveramiz. Bank keyin 1.5 ming bo'lsa chiqaversa kerak-a? Ha. Nomeringizni aytib qo'ying akam. 93-li. Aha. 217-22-44. 217-22-44. Do'stlar, naqdga 3200 kamini qilib beramiz. 1500 puli borga variantga beraveramiz. 2001 oppoq Nexia 1 o'rtoqlar. Aka, bozoringiz bersin. Barteri nima deb qo'y? Barter ham bo'laveradi. Hop, bo'lasiz, sog' bo'ling. Bir oling bittasi erkak telefon qilmadi. Do'stlar, 2010-yil ishlab chiqarilgan oppoqdan balonlaringiz kelib qopti akam. Ikkitasi. Mana aka. Ko'raverasizlar. Men obunachilarga yaxshilasam siz narxini ko'tarib olasiz sizlar hozir. Bo'ldi, aka. Kraskasi qanaqa buni? Aka, toza kosmetikasi bor. Yurganichi? 480 ming xolos, aka. Do'stlar, 480 ming xolos deyapti akamiz, kosmetikasi bor. 2010 Nexia 2 dokumentini gapiring. O'ta go'zal. Notariusda pul beriladi. Notariusda pul beriladi o'rtoqlar. Mana sizlarga motorlarimiz. Dons. Gidravlika antipress ko'rinishini mana. Oh, yashayam o'g'il. Ha, do'stlar, mana sizlarga panoramiklarni ko'rinishi. Holatlari. Akam, bizga obunachilarga tashqi ko'rinish muhim emas. Bizga glavniysi texnik holatidan gapiring. O'ta go'zal. Motor, xadavoy, korobka. Ha. Bitta kami bor. Aha. Puli bor, shopper ekan. Yashang. Usitr o'ziniki mi, radnoymi? Hamma yo'q, petnos ham. Javobi? Javob. Do'stlar, usitrlar o'ziniki, xudo xolasa oldi pechat. Ko'rsatib olaveradi, notariusga ham ko'rsatib olaveradi. Bemalol liboy usitrlarga ko'rsatib olaverasizlar. Mana oldi balonlari o'rtoqlar, monoplo deganlardan. Hamda avtomashinaning ichki salonlari. Linonim polik, oldin prostoy bo'lgan, keyin luks qutli akalarimiz. Mana bunaqa gapshib ko'rtoqlar, kigizni singari va chixol, bar, magnitofon, torpeda, ichki salonlar va patologlarning holatlari. Orqaga pardalar tutilgan. Ko'ryapsizlar holatini avtomashina. Kamchilik yo'q ekan deyapti. Benzin yuradi aka. Yuradi, gazga ham, gazga ham, benzinga ham yuradi. Aka, benzin, gaz yuraveradi. Mana orqa tomon ko'rinishi, krilaning holatlari, bu tomondan ko'rinishi, pastki qismlari. Mana balonlari, Maxim degan balonlardan ekan. Yaxshi holati. Orqani oching jo'kam, kaltka ochilam. Bostimi? Sal ko'tarib qo'y, kecha uzilib qoldi.
Bo'lar ekan. Bo'ldi, bundan olasiz. Ana sizlarga holati. Xotirda. Temir metanmi? Temir. 100 talik, ha? Ha, zapaskasi. Temir metan akalar 100 talik. Zapas, tamkrat, kluch, hamma narsasi bor, xudo xolasi bejoy. Pollarini ko'rasizlar, hamda avtomashinaning stoykalarining holatlari va abdomondan orqa tomonga o'rnashdi. Necha pul ekan narx aytyapsiz? 5000 kami bor. 5000 kami bor. Variantga berasiz. Bankga beraman. Bank yo'llari bor, o'rtoqlari. Barterini nima deb qo'y? Mana Tikodan boshqa hamma narsa. Naqsana yangi arzonroq berasizmi? Beraman-da, nima? O'zi rasa bergim kelibdi mana shu mashinani. 40-40 dollargacha. Yo'q, 4.5 gacha qo'ysa berib yuboramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 lik. Aha. 562. Aha. 41-41. 41-41. Agar bank variant naqd barter ham bo'laveradi, bemalol telefon qilaverasizlar. Avtomashina holatini. 5000 kamini qilib beraman deb. 2010-yil ishlab chiqarilgan 3ta detalda petnosi bor. Aka assalomu alaykum. Suvagi butun yurgani qancha? 188. 2010. O'zini halolimi? Javob a? Motor qanaqa? 1.6 lyuks konditsioner. 1.6 lyuks konditsioner. So'ragan bratlarimizga kalpaylari hamda avtomashinaning mana sizlarga salon qismlari. Linonim, sizningchi xol, bar, magnitofon radnoy tarpeda. İçki salonları, patologlarının holatı, hamda avtomashinaning mana sizlarga stoykalarining ko'rinishlari akalar. Ko'ringlar. Qayerdagi mashina o'zi? Andijon shahar. Dokumentlar bitta beradi? O'zlarining nomida dokumentlar bitta beradi akalar. Ko'rishlar mumkin. Barter yo'llari bormi mashinaga? Yo'q, naqd pul kerak. Pul kerakmi? Do'stlar, naqd pul kerak. Kraskasini nima dediz? 3ta detalda petno bor. Petno bor. Toza ekan pashtor to'g'ri. Dons Lux konditsioner bo'lyapti shunda mana. Ko'ringlar akalar, gidravlik antipress patraniklari, gazlari bu tomondan ko'rinishlari, usitlar o'rtoqlar, dorasi oldirqa pechat. Yurgani halol aka. Halol aka, tekshirib olaveraman. Halol tekshirib olaverasizlar. Qachon osh bo'laveradi va o'ng tomondan ko'rinishi. Ya'ni eshiklari, orqa tomondan chiqib tushish joylarining ko'rinishlari, eshiklari, afishibka ko'tarib tushirgich, ichki salon, patolog holatlari. Hamda avtomashina mana sizlarga kelar. Choq qismlarini ko'ryapsizlar. Aha. Va bu tomondan ko'rinishi choq qismidan ko'rinish. Temir metan gaz balon aytib o'tgandek, zapas balon, pollari va bu tomondan ham ko'rinishi pol qismlari. Bo'laveradi. Narx qancha aka buni? 5300 kami bor. Variantchi? 2500 puli borga bank beramiz. Barter beramiz deyapsiz. Bo'laveradi. Agar faqat naqdga pul zarur. Bemalol dokumentlar ham joy-joyda 5300 kami bor. 4700 atrofiga berib yuborsangiz kerak. Kelishamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. 94lik. 218. 218. 1001. 1001. Agar aloqaga chiqinglar. Bozoringiz yaxshimi akam? Agar Nexi 2 da yana bittasi davom etyapmiz. GCV svetda buni so'rtdilar. 2009-yil ishlab chiqarilgan avtomashinaning holati. Xo'p do'stlar, aka kraskasi qanaqa? Aşağı eşikte cindeyi bu. Yürgeni çi? 338 bin yürgen o şey eşikte. Yani ortalar pasajların oldu eşikte. Cinde kraskası var. Koyunca yok doğru. Stoza. Balonla akör yapsınlar. Yakşı yine halatta. Hake dokumentler kanaka bitadı. Hayırdır ki? Kurgun tepe. Doğrusu dokumentler bir yıkıcı. Tartınç bir tek öyle öyle ki. Motorlar nüke canımda gelinler. Hemen asılar. Dons kondisyoner. Bir ki. 2009. Sütürlerimiz Radnoy. Doğrusu oldu peçet, Atlanta akumulator, gidralike, Rusya antipriz, patrani korunuşları, hemen ona sergen gazlarım ornatılgen. Bunu uğradı. Hake benzin yuradı. Benzin gəxem, gaz gəxem, çöpa dörtü olur. Hani balonlarımızdan ait vodkemde karım xo. Hake nümə kəmçilik bu? Motor, xadavoy, karopki, hami o joy joydu. Yine onun polik, hafşipkilerin koruyup sor ortaklar. Ko'tarib tushirgichlar, upravleniye bakovidagi ki, hamda avtomashinaning stoyka holatlari. Yaxshi. Tom qismlari ham ko'rib turibsizlar, sidinglar. Barlarimiz koja, magnitofon, tarpeda, orqa tomonga pardalar tutilgan. Bo'lganda ham 3ta chora tomonga. Bo'laveradi. Qani bir orqalarini ham ukam deganlarga. Xo'p, aka bu ochinchi bir ko'rib beraylik. Chap tomon o'rtoq mana sizlarga. Pastki qismlarini ukam obizatni degan bratlarga. Ko'rishlar ham mumkin. Va orqa tomon kirlarining holatlari. Ichki salon, sidinglar. Xo'p, Qo'rg'on tepa dedingiz-a-ki?
choklar akar, orqaga diod o'rnatilgan, temir metan gaz balonlarimiz 100 talikmi? 100 talik temir metan, zapas balon, damkrat kuluchlar, hammasi xudo xolosi bor, mana pollarining ko'rinishi. Nechta pul narxatyapsiz aka? 4700 deyapsiz kami bor. 4700 kami bor. Variantga beramizmi? Bermaymiz. Mashinaga barter qilsakchi? Uni kelishaveramiz, barter yo'llari bor akalar. Mana to'rt atrofda berib yuborsangiz kerak. Balantroq. Nomeringizni aytib qo'ying aka. Haligichi molim bor, qo'yim bor, biror mingini biror joyga qo'yib bergan akam deganlarga nima deb qo'y aka? Ular bilmay qoldi. Bunaqalarga mumkin emas o'rtoqlar, faqat naqdga barterga gaplashamiz. 254 7000. 93 kodi bilan 254 7000. Do'stlar, 2009 bitta joyda kraskasi bor, 4700 kami bor. Naqd pulga gaplashamiz ukam deyapti, barterini ham kelishamiz. 12 bo'ldi aka. Do'stlar, GCV Svetda 2012-yil ishlab chiqarilgan yana bitta Nex 2 ni ko'rsatyapman sizlarga. Kraskasi qanaqa buni? Yurganichi? 440 ming yurgan, kraskasi oldida bor. Usitir chokan. Usitir o'ziniki. Yechilganmi, yechilmaganmi? Bir tomoni yechilgan. Aka charchamayapsizmi? Bo'layaptimi? Mana sizlarga o'rtoqlar Sons Hybrid Mega degan batareyka yana akkumulyatorlar, gidravlik antifriz, patronliklarning ko'rinishi, gazlar o'rnatilgan. Mana sizlarga bu tomondan ko'rinish holatlari. Motorda rasxod bormi? Qadavoy korobkachi. Hamma yo'q yaxshi. Nima kamchilik bor aka mashinada? Benzin yuradi? Benzinga yuradi. Dokumenti chi aka, dokumenti? Qayerdagi mashina? Oltinko'lda mashinasi aka, ko'rishlar mumkin. Salonlarimiz luks. Mana sizlarga linonum polik eshiklarining holatlari, znash o'rtoqlar, Sons Hybrid Lux bo'lyapti. Poliklar, mana chexollari, barlarimiz koja, hamda orqa tomondan ko'rinishi, ikki tomon pardalar tutilgan, radnoy magnitofoniyani audio tizimi holati xudo xolosi ekan, yaxshi demoqda. Va avtomashinaning bu tomondan ko'rinishi, chiqib tushish joylari, krillarning holatlari, ichki salon, patologlarning ko'rinishlari, do'stlar, plex bo'ldi aka xos. Mana bunaqa o'rtoqlar spoilerlari bilan zadniy vid kamera. Aka, ochib qo'yinchi bir ko'raylik-chi. Bo'l. 100 talik temir metan. Mana aka, 100 talik temir metan gaz balonlarimiz bilan. Xudolasa bexijob chiqdi deyapti. Zapas balon, damkratlar va bu tomonda tangani qaranglar, yotishdi. 6 tanga qomat qo'yuvchi. Mana sizlarga holatlari, pollarning ko'rinishi. Bo'laveradi, telefon qilaverasizlar aka. Nech pullar qaytyapsiz bunga? 5300 kami bor. Variantga beramizmi? Yo'q, ban chiqib beraman. 12 dedingiz yilini? Ha, 12. Stoplari ham mana bunaqa o'rtoq, bo'lakcha stopdan. 2012 5300 kami bor, bank yo'llariga kelishamiz. Bank endi 2000 puli bo'lsa chiqarsa kerak. Chiqarsa kerak ekan. Do'stlar, buni 12 viloyat bank qilib olib ketsanglar bo'laveradi. Demoqchi bo'lganim, Qashqadaryomi, Surxondaryomi kelaveringlar, mashina yoqqan bo'lsa, yetmagani bank qilib olib ketaverasizlar, o'zlaringiz viloyatingizda to'lab yuraverasizlar. Ko'rishlar mumkin. Aka, naqdga bir berib yuborsiz kerak, 43-44 larga? Yo'q, balantroqmi? Nech pulni ko'rdi bu sir bo'lmasa? Oshnog'ayni qildimi uydi? 46 beraman aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 97-165-71-71. 97-165-71-71 do'stlar, 2012 46 ni ko'ribdi, ya'ni 4600 ga berilmayapti mashina. Ustiga kelishtirib, qo'shib telefon qilaverasizlar o'rtoqlar. Bozoringiz bersin ekan. Sog' bo'ling. Anovchi, hali molim bor, qo'yim bor, biror 1000 dollarini sotib, bir oyga qo'yib beraymi aka? Yetmay qolyapti desa. Kelishamizmi? Ajdaniyasi bor akalar. Sog' bo'ling aka. Bemalol telefon qilaverasizlar. Yili necha aka buni? Bu 2014. Kraskasichi? Kraska krilo kapotda, eshikda orqa kriloda bor. Krilo krilo kapotda, eshikda orqa kriloda bor. Shpakulovkachi? Shpakulovkachi. Bo'lganda? Ha, yurgani qancha buni? 188600 yurgan. O'zini hali olam. Halol. 188600 2014 o'rtoqlar, aytib o'tganimdek, to'rtta joyda kraska bor, ichiga o'tgan demoqda. Qaytaraman, ichiga o'tgan o'rtoqlar, mana ko'raverasizlar holatini. Hamda avtomashina mana sizlarga balonlarning ko'rinishi. Balonlar kelib qopti-yu boy aka. Va do'stlar, holatini ko'rasizlar hozir. Motorlarimiz, Dons motor, gidravlika, antipress, podravnik, mana sizlarga holatlari. Xo'p, akalar. Mana o'sitirlari, gazlar o'rnatilgan.
Hop, o sitrini bilmedim endi nima bo'lyapti bu tomon dortoqlar menimcha yechilgan. Aka, bu o sitrini aytib qo'ying. Almashgani? Bo'laveradi. Motorda rasxod bormi? Gram rasxod yo'q. Qada bo'y korobkachi? O'tadi axir. Aka, mashina shu turishda qayerda kamchilik bor? Kamchilik yo'q. Tutta balon kamchilik o'rtoqlar. Balon pulini kelishini berasiz lekin. O't beraman. O't beramiz. Salonlarımız prostoy, linonum kılamız, çimbor, çihol, akar, bar, maydafo, manasızlarga, radnoy. Tarpeda onuz kısımları, kororaslar, hamlaftan aşağı, orka tomon, patologları, pardalar, sürgen. Böyle bir adı. Akar, neç bunlar bekliyoruz? 5500 kamını kıbiramız. Variant şi. Kam az gene. Variant, yaklaşamız mı? 2500 dostlar. 2500 pulu borga 2014 6 oyga variantga chiqaroq. Territoriyalar qanaqa hududlar? Madaniyat mashinasi. Bu variant deyapsu. Namangan, Farg'ona, Qo'qon ketaveran variant. Kelishimlar. Kaltochlami? Kaltda. Do'stlar, oddiy davenis beriladi, paka uzguncha, keyin uz bo'lgandan keyin oxirida uyog'ini xudo xolasa o'tkazib olasizlar, boshqami kelishaveramiz. Mana sizlarga holati. Bu tomon do'stlar ko'rib turibsizlar, aptechka, chap tomon ko'rinishi hamda o'ng tomondan gazi temiri. Mana pollarning holatlari ko'rishlar mumkin o'rtoqlar. Bu tomondan ko'rinishlar. Nech pul deyapsiz? 5500 kami bor. 5500 kami bor o'rtoqlar. Aka, naqsa nima deganingiz? 5 pastda bitta mashina 4900 ga beradi. Beramiz? Ha, beramiz. Do'stlar 4900 ga berib yuboraman ukam deyapti 2014 da. Telefon qo'ylar, yana bir maslahatlashamiz. Va 2500 akalar, 2500 puli borga ana sizlarga 2014 Nexa minaman degan bratlarga 6 oyga variantini qilib beraman deyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-lik. 788-1085 kodi bilan. Sog' bo'ling akam. Bozoringiz bersin. Va akalar, mana Mokridan so'ragan akalarimizga Mokri svetdan Nexa 2. Yili nechchi buni? Kraskasi chaqa. 2015 kraskasi mashina kreloda bor o'rtoqlar. Yurgani qancha? Yurgani 157 157000. 157000. Bo'ldi aka, dokumentlar qanaqa bitadi? Dokumentlar Luboydagi. O'zlarining nomida Luboyga bitaveradi egalaridan akalar. Qani, motorlarimiz gibrid, konditsioner, akkumulyator, gidravlika, ana karkovlar, patranklar holati, gazlar o'rnatilgan. Aka, nima kamchilik? Motor, xadavoy, korobka? Menishga tayyor. Eshitinglar o'rtoq, to'g'lasi ukam, kamchilik yo'q. Oladigan, minadigan mashina. Linonim, polik, chihol, kojinniy bar, aha, magnitofon, torpeda, ichki salon, antiradar bonusmi, brat? Yo'q. Olib qolasizmi? Bu mashina qaysi? Do'stlar, salonlar luks. Ko'ryapsizlar, mana bunaqangi svetillari ham sizlarga bonus va orqa tomondan ko'rinish holatlari. Xudo xolosa, ukam kamchilik yo'q. Toshkentga kelsangiz, Toshkentga ketaveradi deyapti. O'zining egalaridan balonlarni ham bir qator ko'rsatib qo'yaklar. Mana sizlarga balon holatlari, krilar va mana orqa tomondan ko'rinish eshiklar, pastki qismlar holati. Nech pul o'zi aytyapsiz aka bunga? 7000 baholatlar. Choklari, temir metan gaz balon, zapas balon bor. Mana akalar, pol qismining ko'rinishlari, holatlari hamda avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishi. 7000 kamini qilib berasiz. 40 million banki bor, bir oy to'langan. 40 million banki bor, bir oy to'langan. Shuni necha pul qilyapti bu bankda summa, necha oyga? 24 yil olingan, 24 oyga, 2 yilga. Bir oy to'langan. Qancha to'ladinglar bir oyni? 2 million 100 dan. Bizlar 38 million yana bankda puli bor ekanda 23 oyga. Aka, 23 oyga 38 million bankda puli bor. Xohlasa bankini olib berasizlar. Xohlasa olib beramiz, xohlasa bankini chiqaramiz. Xohlasa shunday bankini o'zim to'lavaraman, brat deydigan bo'lsa aka, bu yog'ini plus minusini gaplashamiz shunda. Arzon foizga chiqqan chorvachilikka. Arzon foizga. Nech pul shunda aka, bankini o'zi yopib qolsa? Bankini o'zi yopib qolsa, kelishamizda. Kelishamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 027. 56-68 akalar egalaridan bankga qiziqqanlar banki bilan olaverasizlar, o'sha 7000 dollardan 38 millionni ayirib olasizlar, u yoq plus minusini o'zlar gaplashib olaverasizlar.
Bo'ldi aka. O'zbekiston vaqtini hisobga olinglar vatandoshlar, telefon qilayotganda bezovta qilish yo'q. Sog' bo'linglar. Do'stlar. Qaysini? Chiqmadi. Akalar, Andijon mashina bozoridan bog'lasa syomkalar tugatyapmiz. Ko'ryapsizlar? Bozorni ko'ryapsizlarmi? Soatda aytayim necha bo'lyapti aka. 8:43, pashli 9 bo'lyapti. Oxirida bozorni ko'rsatishimdan maqsad o'rtoqlar. Sizlarga bozorda hech qanaqa savdo yo'q. Oldin, masalan, Rossiyada urush bo'lishidan oldin akalar, bozor yaxshi bo'layotgan bo'lsa, uje 8 deylar baraka boshlanib ketardi. Hozir mana 9 bo'lyapti. Hech kim hali mashinaga yopishayotgan ham yo'q. Prosta bekorchilikda zerikishdan uydan chiqqan biratlarimiz aylanib yuribdi. Mana, lekin bozorda mashina ko'p o'rtoqlar. Agarda naqd pullar bo'lsa, kelsinglar, tanlab gumbura qasr olaverasizlar. Sog'boylar ko'rgan vaqtlarga rozi bo'lar o'rtoqlar. Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda. Like gumbillatinglar. Akalar, bismillohir rahmonir rahim. Eshitdinglar, 4000, 5000 puli borga Cobalt minaman degan bratlarga 2013-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoq. Paysa necha bu birmi? Birinchi paysa. Kraskasi nima dedingiz? Kraskasi top. Yurganichi? Yurgani 288. 288 000 yurgan kraskasi top toza akalar. Petno Rixtovka bormi? Dokument qanaqa bitadi? Zo'r. Paysa 1, saka diskalarni qo'ygan o'rtoqlar, ko'ryapsizlar, balonlarimiz razmeri 17 razmer, kirlarning holatlari va avtomashina mana sizlarga motor holatlarini ko'rsataman. Dokumentlar xudo xolasa behijolat, motorlarimizning ko'rinishi gazlar o'rnatilgan, gidravlik anspress, akkumulyator o'rtoqlar, motor xadavoy korobka, nahadov. Hamma yo'lga javob, ha? Do'stlar, hamma yo'lga javob, xudo xolasa. Signalizatsiyalar bor, ko'rib turibsizlar avtomashinaning holatini. Hamda ichki salonlarimiz, linonim polik akalar ko'rishlar mumkin. Eshiklarning holatlari sizning chexol, barlarimiz korjini, magnitofon bor, torpeda hamda avtomashinaning orqa tomon ko'rinishi, pataloglari va pardalar tutilgan bratlar. Ko'rib o'zingizlar bahosini berasizlar. Mana stokalari, Cobalt qoshlari. Paysa bir, kraskasi toza, kamchiligi yo'q, minishga tayyor, bank do'stlar, naqd yo'llarga kelishamiz. Va mana orqa tomon ko'rinishi. Temir metan va balonlari. Zapas baloni qani akam? Uyda. Olib beramiz. Damkrat kulut zapas balon uyda olib beramiz. Nech pul dedingiz bu naqd pulga? Spoilerlarni ham ko'ryapsizlar, o'rtoqlar. O'ng tomondan mana sizlarga ko'rinishi. Nech pul? 7500 kami bor. Variantchi? Bank qilamiz, bank. Bank qilamiz. Barter yo'llarichi? Kelishaveramiz. Do'stlar, 7500 kami bor, 4500 pul borga bank yo'llari bor. Naqdga 7 ni pastda bitami? Yo'q, 7100 beryapti. Beryapti, bermaysiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 de 903-0267 bo'laveradi. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling akam. Matiz janoblarida davom etamiz. 2014-yil ishlab chiqarilgan, ukam motorlari ochilmagan, oppoqdan paysasi MX deganlarga kraskasidan gapiring. 30% bor. 30% bor. Kaltagichi? Umuman yo'q mendan. Yosh kattadan menga. Shpaklovka, mekapaklovka, unaqa bunaqa yo'q aka. Ushtali motor, konditsioner, gidravlika, antipress. Akalar, ko'rinlarcha akkumulyatorlarning holati. Motor rasxod qancha yurgan bu? 176 000. 176 000. O'zini halol. Halol yurgan. Motor ochilmagan deyapsiz. Ochilmagan. Javob, benzin yuradi aka. Ye, gazi yo'q shekilli o'zi. Benzin yuradi o'rtoqlar, gazi yo'q. Mana sizlarga holati. Mayli, bo'laveradi, bir motorlarni ham eshitib qo'yamiz aka ovozlarini. O'rtoqlar, qaysi blogger sizlarga motorni yurgiz ovozini eshitib beradi aka? Albatta Mahmudjon. Albatta kanalga obuna bo'ylar o'rtoqlar, holati. Aka, nima kamchiligi bor mashinada? Minish kerak xolos. Yarimtaga yonadi, benzin nechta ichadi bu? 100iga, ashyu. 6 tami, 7 tami. Do'stlar, ko'rasizlar, stoyka holatlarining ko'rinishi, linonim polik, eshiklari, ko'tarishurgich, salon o'z-o'zidan luks sababi MX paysada o'rtoqlar holati. Xo'p, avtomashinaning ko'rinishlari yaxshi. Ichki salonlarining ko'rinishlari va yonboshqa mana bunaqa o'rtoq, iloni terisi kabi o'rtoqlar shpaklar qilib qo'ygan. Magnitofon yurgani 176 000. Rullar ko'ryapsizlar akalar, gidravlik rul yengil. Ammo gap yo'q. Ichki holatlar, orqa tomon pataloglarning ko'rinishi. Xo'p, orqa kalitka ochiladimi? Kalit. Yevrada bu katalizator. Yevra katalizator? Konditsioner. Paysi necha bo'ladi shunda? 1 yevrami yo'q qanaqa? Sparklarga o'xshab. Do'stlar, orqa tomondan ko'rinishi mana sizlarga benzin yurgan mashina. Xo'p, mana ko'rinishlari. Holatlari hamda avtomashinaning o'ng tomonidan ko'rinishlari, ichki salonlari va chap tomon ko'rinishlari. Narxini necha pul deyapsiz? Yaqinlashtirib qo'yaman. Aytavering. 39 dan o'tib beraman hozirgina.
34 ta bor, nachtir desachi. Bankni bera olamiz, 37 million bera olamiz. Variantchi variant. Variantga. Uni bankga beraylik. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 934. Aha. 90. Aha. 55. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqarasizlar o'rtoqlar, kelishilgan holatda gaplashamiz. Akalar, Stalnoy Svetdagi Nexia 2 janoblari ko'ringlarchi. Yilini ayting akam. 2009. Kraskasi. Yurgani qancha? 700 ming yurgan. Haqqingiz qolmayapti-yu, brat. Ko'rasizlar o'rtoqlar holatini. Qayerdagi mashina? Salon Lux, shaharda mashinasi. Dokumentdan gapiring. Ichki salon sizga chexol, butamol, magnitofon, radnoy, torpeda, dokumentlar liboyga bitiradi. Qayerda desiz kraskani? Mashkirlar. Shpaklovka bormi? Shpaklovka bor, do'stlar. Yurgani qancha edi? 700 ming yurgan, shpaklovka bor, eshiklarini ko'rinish shakarafshi ko'tarib tushirgichlar, linonim polik, holatlarining ko'rinishlari va avtomashinaning ichki salon patologlarining holati. Va bu tomondan ko'rinish stokari ham joy-joyda bo'laveradi. Pulini ham kelishilgan holatda gaplashamiz. Champiro balonlar o'rtoqlar. Qaniychi, motorlarini ukam deganlarga, mana sizlarga motor holatlari. Gaz o'rnatilgan, aha, patronatlarining ko'rinishi. Buning nomi nima aka qizildi? Anan zatlar anaqalar ushlab turar ekan. Buni shatatsa qilmaydi endi buni. Buni nomi bormi o'zi temirdi? Nomi ham bilasiz deysizmi? Xullas men ham bilmayman, shuni bilib olay deb sizdan so'radim aka. Usitlarning ko'rinishi Abdul Rasul bormi? Yo'q. Gidravlik akalar ko'rinishlari, motor, qadavoy, korobka. Hamma yo'q. Nima kamchilik bor motorda? Benzin yuradi. Minsiz bo'ldi, benzin. Nimasi? Far, oldi far. Yo'q. Dalni diyorvoramı? Ochinchi bo'ni? Do'stlar, xudo xolasa kelishilgan holatda gaplashamiz. Bemol telefon qilaverasizlar. Xo'p, avtomashinaning ko'rinishi. Ochildi. Temir metan gaz balonlarimiz, mana bunaqangi o'rtoqlar nasoslari va bu tomon ko'rinish choklari hamda ko'rasizlar. Metan gaz balon, zapas balon bor. O'sha turinchi ekan pollarini ko'rsatech. Kim pollarini deganlarga mana sizlarga pollari, damkratlar, zapas balonlar, pol qismlari. Nechi pul endi buni narxi? 4,5. Variantchi. Barterichi. Qilamiz. Naqsaniman deganga 4 pasta berasiz. Ko'rinadi. Nomeringizni aytib qo'ying. 94. 94lik. 411. Aha. 13. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hop.